Yaxshimisiz ustoz? Omonmisiz? Sog' salomat bo'lingiz. Ustozim o'tiribdi yana. Bir butun o'zbeki qolmang, turkman, qirg'izi, qozoq qolmang. Ustozdan xavotir olib o'tiribdilar. Ne sog' salomat o'tiribdi ustozim. Mana bugun 9 iyul 2024 yil. Xavotir olmanglar. Bir befarosatni sabab bilan butun O'rta Osiyo qayg'urib o'tiribdi ustozim. Bir sen bir befarosat odam, birova o'lim tilayincha o'zingga umr tila axir. Kim qaysi bir befarosat yozgan bo'lsa, tashlagan bo'lsa, like bosib, pul ishlab. Ustozim meni o'tiribdi sog' salomat, omon bo'lg'aysiz ustozim, sog' salomat bo'lg'aysiz.